Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana yana bir ajoyib ishimizni yakunlash arafasidamiz. Ishimizni yakunlay deb qoldik. Yana mana bu tarafi bor hali. Mana shunaqa fasonda chiqqan ishimiz. Mana ajoyib tillalar, yulduzchalar. Yulduzchalarni клей ga qotirmaganmiz a, bir ajoyib usul qilganmiz a. Hali videoda ko'rsatib ketamiz. Bizani kuzatishda davom eting. Layk va подписка tugmalarini ayamaysizlar degan umiddamiz a. Mana shogirdlar artib, chiroyli qilib beryaptilar. Ishimizga baho bering, mana qanday chiqqan. Mana shunaqa narsalar bilan qilganmiz. Yana ikkinchi videolarda buni narxini ham aytib ketamiz. Necha pulga bitgan, necha kvadrat ketgan, uyni размер i. O'zi mana bu tarafimiz turibdi. Bu tarafni bitirib, to'liq qandillarni qo'yib yana обзор qilamiz. Bizani kuzatishda davom eting.